حن قلبي للمدينة لرسول الله فاقتفى القلب حنينا الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه يا كيو بسنجلر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من بيردس سنقلاري كان من alloh taolodan bizning barcha xayrli amallarimizni qabul qilishini so'rab qolaman alloh taoloning izni bilan bugun biz barzax hayotidan so'ng bandani nimalar kutayotgani haqida gaplashamiz lekin bundan oldin men sizlarga oxir zamon va uning alomatlari haqida so'zlab berishim kerak shunday qilib bugungi mavzuyimiz qiyomat qoyim va uning alomatlari kelgusi hafta inshaalloh biz qayta tirilish va undan keyin nima bo'lishi haqida gaplashamiz qiyomat qoyim kuni odamlarning ahvoli qanday bo'lishi u kuni ular duch keladigan sinov va azoblar haqida so'z yuritamiz aka uka va opa singillar alloh taolo bu dunyoni yo'qdan bor qildi uni payoniga yetkazish ham uning qo'lidadir odam bolasi borki qiyomat qoyim kuniga duch keladi agar kimdir qiyomat kuniga ishonmasa ba misoli u alloh taolo bizni hech bir maqsadsiz yaratgan demoqchi bo'ladi qiyomat qoyimga ishonmaydigan kishilar o'z jonlariga suiqasd qilishlarining sabablaridan biri ham shu bo'lsa kerak deb o'ylayman ular mol va dunyolaridan yaqin kishilaridan hatto yaxshi ko'rgan ishidan ayrilganlaridan so'ng kelajakka bo'lgan umidlari so'nadi aynan shu lahzada ular bu dunyo bilan barcha rishtalarini uzadilar va o'z jonlariga qasd qiladilar buning asosiy sabablaridan biri ular oxirat hayotiga ishonmaydilar yoki bo'lmasa ularning oxiratga bo'lgan ishonchi juda sust shuning uchun ham ular bu dunyodagi hayotlarini bema'no deb biladilar bunday kishilar o'zlariga xos har qanday maqsadlarni o'ylab topadilar ularning yashashlaridan maqsadlari oilalari borligi deb biladilar va ular o'z oilam uchun yashayapman deydilar bu esa sizni yashashga undaydigan maqsadlardan biri xolos lekin bu yer yuzida bo'lishingizning asosiy maqsadi emas agar bu bosh va yagona maqsad bo'lganida alloh taolo bizga bu dunyoda abadiy yashashni in'om etgan bo'lardi unda o'lim nima uchun kerak ba'zi odamlarning mening yaqinimni alloh taolo nega buncha barvaqt oldi deyishlari meni hayratga soladi barvaqt degani nimasi go'yo biz qancha yashab qachon o'lishimizni biladigandik. muddatidan oldin degani nimasi nima o'limning yoshi bormi bu bo hayot jannat emas bizni taqdirimizga bu dunyoda abadiy yashash yozilmagan biz bu yerda boshqa sababdan abadiy hayotimizga hozirlik ko'rish uchun bormiz shunday qilib alloh taolo bizni yaratdi qiyomat kunida esa u bizning amallarimizni sarhisob qilib hukm chiqaradi alloh taolo eng adolatli hukm chiqaruvchi zotdir u biz qayerga munosibligimizni biladi lekin biz o'zimiz buni ya'ni qayerga borishimizni bilmaymiz biz qiyomat qoyim kuni alloh taolo bilan tortishmasligimiz uchun alloh taolo qiyomat kunida sizga bu dunyoda yashagan hayotingiz oxiridan boshigacha ko'rsatilinadi deydi siz vafot etgan lahzangizdan boshlab bu dunyoga kelgan paytingizgacha hamma hamma voqealarni ko'rasiz shunday bir lahza keladiki unda siz o'zingizni bolaligingizni eslaysiz siz butun hayot yo'lingizni boshidan oxirigacha to'la mukammal holda ko'rasiz alloh taoloning oyatlarini inkor qilgan kishilarga kelsak ularning qo'llari oyoqlari ko'zlari quloqlari barcha a'zolari uning qilmishiga guvohlik beradilar hech bir kimsa bundan bu kuni chetda qololmaydi lekin qiyomat qoyim bo'lishidan oldin uning muayyan alomatlari sodir bo'ladi mana shu alomatlardan biri vaqtning o'tishidir vaqt o'tishi bilan siz ulg'ayganingiz sari qaraganingiz sari o'limingiz yaqinlashaveradi minut sahin biz ulg'ayar ekanimiz, bizning bu dunyodagi umrimiz qisqarib boraveradi shuning uchun ham vaqtning o'tishi bir alomat inson kirgani yosh esa yana bir alomat sochga oq tushishi yana bir alomat bo'lsa ajinlar yana bir alomatdir rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar yer yuzidagi har bir dardga davo bor lekin ikki narsaga davo yo'qdir u ham bo'lsa o'lim va qarishlikning davosi yo'qdir qarish jarayonini aslo to'xtatib bo'lmaydi televizorda siz ko'rayotgan reklamalar mo'jizaviy krem va dori darmonlar men ularni nomlarini ham bilmayman bu kremlarning bari sizning ajinlaringizni ketkazishga va'da beradi ular ajoyib teri sohibalari bo'lgan yosh qiz va juvonlarni suratga olib ularni qarilar o'rniga qo'yib ko'rsatadilar bu hammasi yolg'on qarilikning davosi yo'qdir vaqtni to'xtatib yoki aldab bo'lmaydi mening aziz aka uka va singillarim oxiri zamonning yana boshqa alomatlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan aniq va ravshan alomatlardir ochiq va ravshan deganimda ular real hayotda bo'ladiganlaridir lekin ular qanday bo'lishi batafsil yoritilmagan shunday qilib har bir kishida o'ziga xos alomat bo'lganidek hamma uchun umumiy alomatlar ham bor qiyomat qoyimning alomatlari bugun men bular haqida alohida to'xtalmayman chunki bu bizning bugungi darsimizning mazmuni emas men oxiri zamonga diqqat qaratish uchun ularni shunchaki tilga olib o'taman biz oxir zamon deganimizda bu dunyodagi barcha narsa hatto bu dunyoning o'zi ham tugab bitishini nazarda tutamiz Alloh taolo qur'oni karimda Kullu man alayha fan va wajhu robbika zul jalali wal undagi hamma narsa yo'q bo'lib ketadi faqat sening robbingina qoladi deydi de. alloh taolo bir necha oyatlarda osmonlar va yerni yo'q bo'lib ketishini xabarini bergan rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu dunyo o'tkinchi dunyo u barham topadi deb bot bot gapirar edilar bir kuni ulardan qiyomat qachon bo'ladi deb so'rashdi u savolga ular qiyomat qoyimga sen nimani hozirlab qo'yding dedilar rasulullohdan bu haqida so'rashlarining sababi rasululloh ularga bu dunyo yaqinda yakun topishini xabarini bergandilar alloh taolo deydi u kuni ya'ni qiyomat kuni yer va osmonlar almashtiriladi siz qachonlardir bilgan osmon ham yer ham almashtirilib qo'yiladi ya'ni alloh taolo ularni yo'q qilib ular o'rniga boshqa bir olamni tiklaydi birini yo'q qiladi boshqasini tuzadi alloh taolo qiyomat kunini va qayta tirilishni inkor etadiganlarga javoban o'zlari yashab turgan hayotga bir nazar solishlariga chaqiradi وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا, حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون أو تذكرون بام الصلاة الله تعالى يشاب كان دنيا sizlarga biz yuborayotgan bu shamollarga nazar solinglar ular o'zlari bilan og'ir bulutlarni olib keladilar biz mana shu bulutlardan o'lik yerni tiriltirish uchun yomg'irlarni yog'diramiz so'ngra u yer ba misoli tirilib unda turli tuman o'simliklar ko'kara boshlaydi alloh taolo xuddi mana shu o'lik yerni tiriltirgandek sizlarni ham tiriltiramiz deydi shunday qilib qayta tirilish haqida juda ko'p oyatlar va unga ishora qiladigan juda ko'p alomatlar bor qiyomat alomatlari ikkiga bo'linadi kichik va katta alomatlar qiyomatning kichik alomatlariga kelsak ular qachon boshlanganini kim biladi kichik alomatlar rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafotlari bilan boshlangan desak shunda bir ming to'rt yuz qirq uch yil bo'libdi biz uchun bu uzoq vaqtdek tuyulishi mumkin misol uchun bir kishi 30, 40, 50, 60 yil umr ko'rgan bo'lsa bizga u kishi ko'p yashagandek tuyuladi lekin o'sha odamni o'ziga bir necha kundek nahotki 60 ga, 100 ga kirdim kuni kecha yigirma yosh edimku demaysizmi ha biz uzoq umr ko'rsakda yashab o'tgan yillarimiz go'yo bir necha kundek o'tib ketganini his qilamiz alloh bilan qasam ichib aytamanki agar biz ming yil umr ko'rsak ham mana shunday o'ylagan bo'lardik allohning rasuli nuh alayhissalom qancha umr ko'rganlari haqida turli rivoyatlar bor birida u zot bir ming bir yuz ellik yoshga kirgan deyilsa boshqa birida bir ming uch yuz ellik yosh deyiladi nima bo'lganda ham u zot ming yildan oshiq umr ko'rganlar nuh alayhissalom o'lim to'shagida yotganlarida ulardan shuncha uzoq umr ko'rdingiz hozir nimalarni his qilyapsiz deb so'raganlarida de, ular nazarimda eshik ochib ichkariga kirdim u ikkinchi xonaga o'tib o'z ortimdan eshikni yopgandek bo'ldim degan ekanlar bu bilan umr juda tez bamisoli lahzalardek o'tib ketadi demoqchi edilar alloh taolo qur'oni karimda shunday deydi odamlarga hisob kitoblari ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqinlashib qoldi ular esa g'aflatda iymon keltirib yaxshi amallar qilishdan yuz o'girmoqdalar ular hamon <simitation> g'aflatda ular o'lim haqida aslo o'ylamaydilar ular bazmi jamshid qiladilar ahmoqona <simitation> o'yinlar o'ynaydilar ahmoqona qiliqlar qiladilar alloh taolo bizga qiyomat qoyim siz mana ay shu ayshu ishrat qilayotgan paytingizda kelishi mumkinligini nahotki o'ylamaysiz deydi tasavvur qiling siz ayshu ishrat qilayotgan beparvo paytingizda qiyomat qoyim bo'lsa qiyomat qoyim aksariyat odamlar o'yin kulgu qilayotgan beparvo yurgan vaqtlariga to'g'ri keladi natijada ular nima bo'layotganini anglay olmaydilar chunki ular o'zlarining hayolot olamlari ya'ni fantaziyalari qurshovida bo'ladilar odamlarning ba'zilari musiqa olamiga cho'kkan bo'ladilar nima uchun aynan musiqa chunki musiqa ong va yurakka g'ayritabiiy tarzda ta'sir ko'rsatadi ayni biz bugun ko'rib turgan voqelik odamlar g'am anduhdan qutulish uchun real voqelikdan qochib qutulish uchun musiqa eshitadilar lekin musiqa ularni yaxshilikka yetaklamaydi u odamlarni Allohga, qur'oni karimga yaqinlashtirmaydi musiqa xayrli amallarni qilishga undamaydi odamlar o'zlari tinglayotgan qo'shiqlariga asir bo'lganlar qo'shiq muhabbat haqida bo'lsa ular muhabbat izlayotgan bo'ladilar tinglayotganlari o'z jonlariga qasd qilish haqida bo'lsa ular o'z jonlariga qasd qiladilar agar qo'shiq shaytonga qullik qilish haqida bo'lsa ular shaytonning qullariga aylanadilar ular tinglayotgan qo'shiq nimaga chorlasa ular mana shu narsa og'ushida bo'ladilar ba'zi bir kishilar pul olamida charx uradilar ular doimo pul to'plash qayerdan qanday qilib ko'proq pul topish o'yida yuradilar ular o'lim haqida zinhor o'ylamaydilar ular faqat kayf safo, zeb zebu ziynat kabilarning qullariga aylangan bo'ladilar yana kimdir narkotik moddalarga ko'ngil qo'ysa yana boshqalar nafsoniy shahvatni qullariga aylanib bo'lgan bo'ladilar qisqasi qiyomat odamlar mana shu dunyo bilan mashg'ul bo'lgan paytlarida qoyim bo'ladi ya'ni odamlar qandaydir arzimas kerakmas narsalar bilan shug'ullanayotgan paytlarida qoyim bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga murojaat qilib shunday deydi ularni qo'yavering yeganlarini yesinlar bor ne'matlardan foydalansinlar o'yin kulgu safo qilsinlar bo'lmagan narsalarni umid qilsinlar ularning onglari shu bilan band bo'lsin yaqinda ular real voqelikka duch kelishadi voqelik ularni o'z changaliga oladi va ular undan qochib qutula olmaydilar shuning uchun ham alloh taolo aytadiki qo'yaver yeydiganlarini yesinlar ichadiganlarini iç ichsinlar kayf safo qilsinlar maishatga berilib yashayversinlar e'tibor bering alloh taolo qo'yaver ular bo'lmag'ur umidlar bilan band bo'lsinlar deyapti umid bu islom qo'llab quvvatlaydigan his alloh taolodan umid qilinadi biz uning rahmatiga umid qilishimizga chaqirilganmiz lekin mazkur odamlarning umidlari dinimiz qo'llab quvvatlaydigan umid emas bu odamlarning barcha umidlari mana shu foniy dunyo bilan bog'liq ular o'lim haqida do'zax va jannat haqida eshitishni xohlamaydilar ular alloh taolo haqida ham eshitishni istamaydilar bu yerda gap o'z nafsiga ergashganlar haqida ketyapti ular o'z hayotlarini boy bo'lish u yoki bu narsani egasi bo'lish bu bo dunyoda muhim shaxs bo'lish umidida yashab o'tdilar ular uzoq umr ko'rishga o'z xohish istaklariga ergashib yashashga umid bog'ladilar bunga bir misol keltiraman kunlardan bir kuni men mana shu xonada o'tirgan edim va bir kishining bilasanmi yaqinda men pensiyaga chiqaman deganini eshitib qoldim subhanalloh endigina qirqga kirgan kishi pensiya haqida gapiryapti u yana yaqinda oltmishga kiraman a dedi ko'rinib turibdiki u bu vaqt yetib kelishidan qo'rqyapti unga suhbatdoshi bilasanmi bugun odamlar yetmish sakson yil yashashyapti sen pensiyaga chiqqaningda yana o'n besh yil yashashga imkoning bo'ladi dedi subhanalloh ertaga ularni nima kutayotganini bilmay turib kelajak haqida gapirishadi ya alloh taolo bunday kishilar haqida modomiki siz o'z diningizga amal qilmas ekansiz alloh taologa yaqin bo'lishni istamas ekansiz o'zingizni bo'lmag'ur narsalar bilan aldab bi yashayvering mana shu ichi puch umidlaringizga aldanib yuravering deydi axir siz hali oldimda butun bir umr bor qilmishimga tavba qilishga hali ulguraman vaqti kelsin men yaxshi odam bo'laman vaqti kelsin men hali namoz o'qiyman hali to'g'ri yo'lga qaytaman hali unaqa hali bunaqa deb kimni aldayapsiz de xom xayollar degani shu bo'lsa kerak allohga qasam ichib aytamanki bu kishilarni shayton o'z xom xayollari bilan mashg'ul bo'lishlariga undaydi qanchadan qancha odamlar xom xayollar bilan band bo'lgan paytlarida kutilmaganda ularni o'lim o'z changaliga olmadimi ular bor yo'g'i 20, 30, hatto 15 yoshda edilar ular o'zlariga o'zlari agar men yigirmaga kirsam unaqa qilaman o'ttizga kirsam bunaqa qilaman deyishardi bizning xalqimizda shunday bir tushuncha borki unda ellik oltmish yoki yetmishga kirgandan keyin haj qilish kerak deyishadi bu nimasi siz bu yoshlarga yetishingizni qayerdan bilasiz haj ibodati namoz kabi balog'atga yetgandan keyin har bir musulmon uchun farzdir istagan yoshda haj qilishingiz mumkin shunday qilib qiyomatning kichik alomatlari odamlar beg'am betashvish beparvo yurgan paytlarda sodir bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar odamlar o'z tasavvurlaridagi afsonalar bilan band bo'ladilar ular shunday afsonalarni o'ylab topadilarki hatto ular Alloh taolo borligiga shubha qila boshlaydilar bu nima degani chindan ham bizning hozirgi ahvolimizga qarang kinofilm industriyasi katta tezlik bilan rivojlanyapti har kuni yuzlab yangi filmlar paydo bo'lyapti musulmon va musulmon bo'lmagan ekspert mutaxassislar bir ovozda bugun odamlar o'z vaqtlarini ko'chada emas asosan uyda o'tkazayotganliklarini ta'kidlamoqdilar. bolalar esa aksariyat vaqtlarini toza havoda emas kompyuter va elektron qurilmalar ortida o'tkazmoqdilar. o'z ota onangizdan so'rab boqingchi ular sizdek paytlarida de qanday ishlar bilan shug'ullanganlar ular sizdek paytlarida otalariga tomorqada yordamlashishgan bugun esa siz o'z uyingizda televizor va kompyuter oldidan siljimaysiz ko'rib turganingizdek katta ekranli televizorlar yangidan yangi smartfonlar kundan kunga ko'payganidan ko'paymoqda odamlar xarid qiladigan narsalarning sifatiga juda e'tibor beradigan bo'lib qolishgan siz magazinga televizor sotib olish uchun 300 dollar ketkazaman deb kirasiz lekin u yerdan bir necha ming dollarlik narsa ko'tarib chiqasiz nima uchun chunki siz olgan televizoringiz 300 dollarlik televizordan yaxshiroq ko'rsatadi shu uchun bularni nima uchun gapiryapman qiyomat qoyimning kichik alomatlaridan biri hayolat olami va o'yin kulguga g'arq bo'lish ko'p odamlarning birlamchi ishi bo'lib qolishidir shunday emasmi siz meni gapimga qo'shilasizmi televizor va internet illyuziyalar olamidir odamlar o'zlariga qimmat baho, kuchli stereosistemaga ega kinoteatrlar sotib olmoqdilar. hatto televizorni qanday yoqishlikni tanlashyapti bunday yoqilsa yaxshimikan yoki ya unday subhanalloh Alloh o'zi rahm qilgan kishilar bundan mustasno ahvolimizga bir qarang real voqelikdan uzoqlashib butun vujudimiz bilan virtual olamga sho'ng'idik sizlar meni har qanday rivojlanish yangi texnologiyalarga qarshi ekan deb hisoblashingizni istamayman men faqat sizlarni bu narsalardan me'yorida foydalanishga chaqirmoqdaman xolos chunki bu dunyo matoqlariga haddan tashqari berilishlik bizlarni hayolot va yolg'on umidlar olamiga tashlaydi bugungi filmlar odamlarga qanday yashashni nimalarga ishonishni singdiryapti bugun ko'p kishilar haqiqatan ham Alloh bormi deb savol bermoqdilar. subhanalloh birodarlar men bugun biz ro'para kelayotgan qiyomatning eng kichik alomatlari haqida gapiryapman yana bir kichik alomatlardan umumiy qilib gapiradigan bo'lsak bu bo dunyoda muvozanatning buzilishidir siz o'zingiz buni guvohi bo'lib turibsiz iqlimning tobora isib ketishi bu ham bir misol bo'la oladi agar bundan ham nozik hassos narsalar haqida gapiradigan bo'lsak odob axloqdagi muvozanatning buzilishi bunga yaqqol misoldir atrofingizga boqing uyat degan qadriyat bugun hech qanday qiymatga ega emas Gamoseksualizm toifasiga mansub bo'lgan odamlar ham bor bundan bir necha yil oldin jamoatchilik gamoseksualizmga nisbatan salbiy munosabatda edi bugunga kelib oradan 10-15 yil o'tib nima bo'ldi bugun ularga qarshi fikr bildirsangiz sizni telbaga nodonga chiqaradigan odamlar yo'q emas kuni kecha kimdir menga bir bo'lib o'tgan voqea haqida gapirib berdi uning aytishicha butun dunyoga taniqli bo'lgan bir ayoldan gomoseksualistlar haqida nima deysiz deb so'rashibdi u ayol men buni g'ayri tabiiy holat deb hisoblayman degan ekan atrofda shovqin suron ko'tarilibdiki barcha gazeta va jurnallar u ayolni yeb qo'yay debdi u kechirim so'rashi kerakligini iddao qilib hozirgi jamiyatda bunday e deyishga yo'l qo'yib bo'lmaydi deb bong urishibdi shunda xonim ularga qarata agar men sizni fikringizni hurmat qilishimni istasangiz siz ham meni fikrimni hurmat qiling deb javob beribdi qolaversa sizni prezidentingiz ham men kabi fikrlaydi debdi bu yerda gap haloyiq oldida gomoseksualizm g'ayritabiiy holat deb yuborgan aqsh prezidenti obama haqida ketyapti bugun dunyoga bir qarang agar siz bunday holatga qarshi fikr bildirsangiz siz telba aqldan ozgan kishiga chiqarilasiz erkak va ayollarning o'rni va rollari butunlay boshqacha bo'lib ketdi bolalarga kelsak ular ota onalariga qaraganda do'stlariga ko'proq iliq munosabatda bo'lmoqdalar qizlar va yigitlar o'zlarini bamisoli o'z ota onalari ayniqsa onalarining xo'jayinlaridek his qiladigan bo'lib qoldilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu xususda ayol kishi o'z xonimini yoki janobini tug'adi deganlar onalar vaqt o'tishi bilan zaiflashib boradilar bolalar esa ular ustidan hukmronlik qila boshlaydilar ota onalarning gaplariga quloq solmaslik ularga nisbatan agressiv holatda bo'lish juda ko'payib ketdi allohga hamdlar bo'lsinki bunday holat olloh taolo dinidan yiroq bo'lgan lekin o'zini musulmon hisoblaydiganlar orasida juda kam uchraydi o'z ota onalarini qiynaydigan ularga qo'l ko'taradiganlar ham uchrab turadi alloh nomi bilan qasam ichib aytamanki bundan bir yarim hafta oldin menga bir musulmon telefon qilib men uyga keldi deguncha onamga qo'l ko'taradigan akamni o'ldirsam bo'ladimi deb so'radi bu qirq yoshli hayvon sifati maxluq onasini do'pposlasaga kuni kecha u ablah onasi uxlab yotganida ustidan bir necha litr sharbatni to'kib yuboribdi negaki onasiga qarash uning joniga tekkan emish onai zor esa o'z o'g'li atrofida hamon parvona u mening jigarbandimku u qamoqqa tushib qolishini istamayman deb uning yonini oladi vaholanki onayizorning kaltak zarbidan ko'karmagan joyi qolmagan bo'lsa ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam bolalar o'z ota onalarini la'natlab ularni haqorat qiladigan davr yetib kelmagunicha qiyomat qoyim bo'lmaydi deganlar qiyomatning kichik alomatlaridan yana biri qiyomatga yaqin odamlar rostgo'y kishilarga inonmay qo'yadilar buni aksi bo'lgan vijdonsiz munofiq kishilarni esa mas'ul o'rinlarga tayinlashadi yolg'onchiga ishonib rostgo'yni yolg'onchiga chiqaradigan paytlar bo'ladi aka uka va singillar biz hamma narsa aralash quralash bo'lib ketgan atrof turli fitnalarga to'lgan bir paytda yashayapmiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday paytlar keladiki haqiqat botildek botil esa haqiqatdek qabul qilinadigan siz nima bo'layotganini anglolmaydigan paytlar keladi deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bunday holatni qorong'u tundagi qora bulutlarga o'xshatganlar siz bu bulutlar ostida nima bo'layotganini idrok eta olmay qolasiz rasululloh bizni ogohlantirib mana shunday kunlar kelganida bunday fitnalarga aralashmang kerak bo'lsa tog'u ta toshlarga qochib daraxt va o'simliklarni ildizlarini yeb hayot kechiring lekin bu fitnalarda ishtirok etmang deganlar bu atrof shubhalarga to'la bir payt bo'ladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zamon fitnalari haqida so'zlab berganlar odam uyqudan iymonli bo'lib uyg'onsa ham kechga borib iymon e'tiqodsiz bo'lib qoladi iymonli bo'lgan holatda uyquga ketgan bo'lsa o'z uyqusidan iymonsiz holda uyg'onadi deb aytganlar boshqacha qilib aytganda odamlar o'z iymonlarini tezda unutadilar bugun internet va ijtimoiy tarmoqlar kundan kunga ommalashib borgani sari biz bunday holatlar tez tez uchrayotganini guvohi bo'lyapmiz men yoshlar haqida yomon misollar keltirmoqchi emasman chunki bu yerdagilarni aksari yoshlardir gap shundaki aksariyat yoshlarimiz ijtimoiy tarmoqlardan juda yomon maqsadlarda foydalandilar. natijada yoshlar eshitgan va ko'rgan narsalariga tobe bo'lib qolmoqdalar narkotik va mast qiluvchi ichimliklarga qiyoslash mumkin bo'lgan hatto undan ham yomon bo'lgan ochiq faxsh va behayo suratlar va videolarni nazarda tutyapman bu narsalar jirkanch badixulq narsalar bo'lib yoshlarni hayotini jar tomon tortmoqda shunday bo'lsa ham yoshlar afsuski bu narsadan qutulolmayaptilar bu juda katta salbiy oqibatlarga olib keladi ko'rib turganingizdek Alloh asrasin aqsh va britaniyada o'zini musulmon deydigan gey jamiyatlar paydo bo'la boshladi Bugungi kelib jaholat misli ko'rinmagan miqyosga yetdi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bizga jaholat tarqalishini xabarni berganlar oxir oqibat qur'oni karim yer yuzidan ko'tariladi qur'oni karim barcha mushaflardan ko'tariladi internet saytlaridagi nusxalari ham yo'qolib qoladi qur'oni karimni yod olgan kishilar vafot etishlari bilan qur'oni karim ular bilan birga bu dunyoni tark etadi ularni o'rniga qur'oni karimni bilmaydigan avlod keladi agar siz qur'onni yodlab olib unga amal qilmasangiz bu sizga ko'p foyda keltirmaydi qur'oni karim biz uni karra jadvalidagi yodlab olishimiz uchun nozil qilingan emas qur'oni karim biz unga amal qilishimiz uchun robbimiz huzuridan nozil qilingan rasululloh sollallohu alayhi vasallam xabar berishlaricha shunday bir paytlar keladiki odamlar hadislarni ya'ni rasulullohni sunnatini inkor eta boshlaydilar ular biz faqat qur'onni tan olamiz agar u yoki bu narsa qur'onda kelsa keyin uni qabul qilamiz deyishadi keyin esa nima bo'ladi keyin odamlar qur'oni karimni butkul inkor etadilar alloh subhanava taolo biz qur'oni karimni u bilan odamlarni to'g'ri yo'lga hidoyatlash uchun nozil qildik deydi qiyomatning yana bir alomatlaridan rasulullohdan keyin o'zini payg'ambar deb iddao qiladigan yolg'onchi kishilar chiqadi bugun biz shunday holatlarni guvohi bo'lyapmiz yuqorida aytganimizdek johiliyat avjiga chiqadi odamlar islom dinidan uzoqlashib ketadilar qur'oni karim yer yuzidan ko'tariladi odamlar biladigan yagona narsa bu tavhid kalimasi bo'ladi ya'ni la ilaha illalloh buni eshitgan sahobalar rasulullohdan "Ya rasululloh bu so'zlarni bilishlikdan ularga foyda bormi deb so'rashdi sahobalar nega bunday savol berishdi chunki bu odamlar paytida qur'on yer yuzidan ko'tarilgan bo'ladi olimlar esa vafot etib ketgan bo'ladilar rasululloh javoban bu so'zlar ularni do'zaxdan qutqaradi deb uch marta aytdilar aka uka va opa singillar inshaalloh kelgusi darsimizda qiyomatning katta alomatlari haqida batafsilroq so'z yuritamiz alloh taolo bizni o'z dinida tushunib ibodat qiladigan bandalardan qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh